Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kuningizni xayrli va barakotli qilsin. Mana Velmester qora aksiya qilyapmiz. Narxlari arzon, telefon qilinglar. Boshqa salonga nisbatan arzon sotamiz. Ko'ringlar, o'sha salondagi narxdan nisbatan shu yerda arzonroq beramiz. Solishtirib ko'rishinglar mumkin. Mana bu qaranglar. Bu Pro. Pro da 360 siz lüklik ekan. Bu ham bor. Buni ham o'sha narxda, chiroyli narxda qilib beriladi. Hayit arafasida arzonroq qilib beramiz. Narxlarni o'zi aytmayman. Chunki hamma salonda narx qanaqa bo'lsa, solishtirib ko'ringlar. Biz shularga nisbatan arzonroq qilib kelishtirib beramiz. Sizlar aylanib ko'ringlar, salonlar shu yerda shunaqa narxda turibdi, menga shu narxdan arzonroq bering desanglar, albatta aynan shu model yoki shunaqa bo'lsa, shundan arzonroq qilib beramiz. Demek bu Dongfeng, bu Volkswagen ID.4 Pro'si. Mana bizde turgan modellerini ko'rsatib o'taman xolos. X ekan bu, mana X modeli. Bu ham yaxshi model. Kingimiz AT5 Skyview. AT5. O panoramalik. Bunun panoramalik ekan. E'tibor berasizlar, panoramalik, panoramasi bo'ladi. Buning pozitsiyasi bor. Pozitsiyasi 1-2 lüksüz lüklü bo'ladi. Shunga e'tibor berasizlar. Narxi ham shunga qarab bo'ladi. Bu ID6. Bu ID6 ning pure plusi. Pure plusi. Bunga ham ahamiyat berasizlar. E'tibor. Prosi ham bor, pure plusi ham bor. Demek ID4, ID6 bor. Skyview bor. ID4 da prosi bor. Bu ham prosi, Dongfeng bor. Mana BYD Song Plus. Flagship bu Sanjar aka? Flagship mi? Yo. Flagship ekan. Uni boshqa salonlarga nisbatan arzonroq qilib beraman. Boshqa salonlar qancha deyapti? Ko'rasizlar, aylanib ko'rasizlar. Hozir 44 ham bor, 43 deyotgan ham bor. Aylanib ko'rasizlar. Mana shu salonda shunaqa flagship turibdi desanglar, kelsanglar biz o'shundan arzonroq qilib baraka qilib beramiz, chunki hayitli qilib beramiz sizlarga. Bu mana IOV Plus. Bu ham yaxshi rangda mokri asfalt, ko'rib turibsizlar. 2022 bu. Hozir ko'chada qolgan mashinamiz bor. Mana Valet bor. Valet EV bor. Buni ham narxini surishtiringlar, OLX'ga kirib ko'ringlar. Hamyoqda nimalarlar telefon qilaverasizlar. Bu bor, mana oqi bor, Gakayo V Plus 2022. BYD E2 bor. Bu ham mana yaxshi model, hatchback. Keyin bu tarafda ham old tarafga qo'yganmiz, mana kelaverishdi. Ko'prikdan cho'rishdi, o'ng tomonda bo'ladi. Avtosalonimiz. Mana u minivan. Minivanda ham 35 deyapmiz buni, lekin boshqa yerda yo'q. Shuning uchun buni 35. Ko'ringlar, bu qiziqarli mashina taksi uchun. Kelsanglar baraka qilinadi. Bu Pure Plus ID4 ikkinchi pozitsiya deydi, Pure Plus. Buni ham chiroyli narxda beriladi. Boshqa salonlarga nisbatan arzonroq qilib beramiz. Yana SST Motors bizning sheriklarimiz, hamkorlikda ishlayapmiz. Shuning uchun kelishtirib beramiz. Bu Kona, mana yuzni koreyski mashina olmoqchi bo'lganlarga Kona, elektrokona. Kim qiziqsa telefon qilsin. Bu ham 400-500 yuradigan model. 2019 yili 42 ming yurgan. Mana Pure ham bor, oddiy. Pure Plus ham, Pure emas, Pure Plus emas, Pure ham bor, oddiy. 400 yuradigan model ham bor. Buni ham arzonroq berib yuboriladi. Telefonlarimiz mana 90'lik 349-52-67. Bu o'zim shaxsan o'zim minib yurgan mashinam. Buni test qilib Andijonlarga minib borib keldim. Bu mashina o'zini oqladi. X modeli, hamma chiroqlar yonadi. Xullas o'zini oqladi, borishda, kelishda, tepalikka chiqish, tushishda juda ham zo'r, yumshoq, nihoyatda zo'r mashina, ayniqsa ruli siz uchun qulay. Mana shu ruli chiqib tushib, pastga tepaga, o'ngga chapga hammasi
Köyünüzdeki de bo'ladi. Men hozir BYD-songni, Skyville-ni syomka qilyapti, shu rulini tushirib chiqardim. Juda ham og'ir. Bularki juda yumshoq, keyin o'zingizga mos ravishda bo'ladi. Demak, qaranglar, men adresda aytaman. Mana Hadid degan salon ham bor. Bu ham elektromobil, qimmatroq mashina sotiladi. Bu yerda ham qimmatroq deganim boshqa mashinalar, qimmat noyob mashinalar kelgan. Bularda ham o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Mostdan tushganda chap tomonda mana sizdan edi. Ko'ringlar, mebellar olamini pastida SSD motors. Mana shu mashinalar hammasi aksiyaga qo'yilgan. Buni bo'lib tarashga ham beraman. Qolganlarda mana salonning ichida. Salonning ichida Sanjar aka bor, Saidjon aka bor. Men aytsanglar, mana YouTube kanaldan oldik, keldik, shuncha aksiya bo'yicha arzonroq qilib bering. Boshqa salonlarga nisbatan desanglar, arzonroq qilib beradi. Bo'lmasa menga telefon qilinglar, men orqali kelasizlar. Mana shu mashinalarni chiroyli arzon narxda faqat bu haydgacha, haydgacha chiroyli narxda qilib beramiz. Mana akalarimiz, mana Saidjon aka, mana Sanjar aka. Shu akalarimizga uchrab, mana Jasurbekni YouTube kanalidan keldik desanglar, mana shu mashinalarni hammasini Toshkent shahardagi avtosalonlardagi ko'rgan narxlardan arzonroq qilishinglarni men taklif qildim. Akalarimizdan arzonroq qilib beringlar dedim, hayitli bo'lsin dedim. Xo'p deyishdi. Shunga men narxlarni e'lon qilmayapman, aytmayapman bularda. Chunki o'zingizlar ko'rib kelinglarda, shu salonda shunaqa narx turibdi-kan desanglar, mana bizda bor mashina, mana Kisi Aero ham bor. Desanglar, shunda arzonroq qilib kelishtirib beriladi. Bo'lmasa o'zingizga telefon qilib chiqinglar. Salonda shundoq ko'rdik aka, shu narsa, shu modelni bizga qancha qilib berasiz desangiz, chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Hammalarni kirib kelayotgan hayit ayyomilar bilan tabriklayman. Alloh hammalar umringlar barakotli, muborak qilsin. Ishingizlarga rivoj so'rab qolaman. Hammalarga men oddiy qiziquvchilarga ham, oddiy o'zimga o'xshagan ommalarga ham aytamanki, Allohdan astoydil so'ranglar, shunaqangi yaxshi markablar, ikki dunyo saodati deyiladi, uy joy, yaxshi ayol va markab deyiladi. Shunaqa markablarni Allohdan so'ranglar, mana inshaalloh bugun qadr kechasi bo'ladi, mana so'rasanglar inshaalloh Alloh hamma so'raganlarni beradi. Bu dunyoviy uxroviylarda endi Alloh bütün nimalarimizni kechirgan holatda bo'ladi. Shuning uchun nimaiki Allohdan so'rasanglar albatta beradi. Inshaalloh men sizlardan duo qilib qolaman. Shunaqangi yaxshi markablar minib, uzoqlarda yaqin qilib, og'riqlarni yengil qiladigan markab olishinglarni Allohdan so'rab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.